Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va Prostadi o'quv markazining o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib boriladigan darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi mavzumiz Europa's Last Utopia, Yevropaning so'nggi utopiyasi. Utopya nima? Yevropadagi hayoliy ertaklar mamlakati utopya deyiladi. Xuddiki o'zimizdagi Susanbel singari. Avval darsning audio versiyasini tinglab olishimiz kerak. So'ngra matnning tahlili va ma'nosi tarjimasi bilan birgalikda ishlaymiz. Europe's last utopia. Everybody knows that Santa Claus lives somewhere near the North Pole, where a carpet of snow covers the mountains and the amazing northern lights shine brightly in the Arctic night. It has generally been assumed that he settled there because of all that snow for his reindeer and sleigh. But the real reason he put his roots down on the edge of the Arctic Circle in Finnish Lapland, Europe's last wilderness, must surely be that he simply loved the beauty and solitude of this last utopia, Santa Claus Land. Sandwiched between Norwegian Lapland and the former USSR, Finnish Lapland lies almost entirely above the Arctic Circle in northern Finland. The capital is the winter sports center of Rovaniemi. It's a modern town in the middle of nowhere. Concorde used to land there and many daily Finnair flights arrive from all over Finland. Audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi har bir gapga bir-bir to'xtalamiz. Everybody knows that Santa Claus lives somewhere near the North Pole, where a capital snow covers the mountains and amazing northern lights shine brightly in the Arctic night. Everybody, hamma, knows, bilmoq, live, yashamoq, somewhere, qayerdadir, near, yaqin, North Pole, shimoliy qutb, capital snow, qorli gilam, cover, qoplamoq, mountain, tog, amazing, ajoyib, hayratlanarli, northern lights, shimol yog'dusi, shine, charaqlamoq, porlamoq, brightly, yorqin, arctic night, arktika tuni. Hamma biladiki, arktika tunida yorqin, charaqlagan, ajoyib shimol yog'dusi va qorlarni o'rab olgan qorli ko'rpalar bor bo'lgan shimoliy qutb yaqinidagi qayerdadir Santa Claus yashaydi. Ana endi ushbu qismning tahliliga o'tamiz. Everybody birikma olmoshi, birikma olmoshlaridan keyin, masalan, everybody, someone, somebody, anyone, no one kabi birikma olmoshlar bor. Mana shu birikma olmoshlaridan keyin keladigan fe'l birlik sonda bo'lishi kerak. Shunga monand now fe'li s qo'shimchasini oladi, chunki ingliz tilida fe'l birlik sonda bo'lsa s qo'shimchasini oladi. Everybody knows. Fe'ldan keyin kelgan zat nisbiy olmosh deyiladi va bu fe'ldan keyin kelganlar uchun key deb tarjima qilinadi. Hamma biladiki. Gap endi davom etadi. Santa Claus birlikda bo'lganligi uchun unga bog'liq bo'lgan lives ham birlik sonda keldi. Aslida esa live edi. Bunga faqat s qo'shimchasi qo'shilmoqda. Somewhere qayerdir. Bu yerda fe'ldan keyin kelib, qayerdir mazmunida o'rinni bildirib kelmoqda. Near yaqinida bu ham o'rinni bildiradi. Ana endi mana shu yerga to'xtalamiz. The North Pole. Nega the artiklini oldi? E'tibor qaratamiz. Monitorda yangi ekran ochaylik. Artikllar qoidasi mavjud. Artiklda ufq tomonlarini kelish holati bor. Shu holatda, ya'ni ufq tomonlar bor yo'q to'rtta: shimol, janub, g'arb, sharq. Ya'ni south, north, east and west. Xuddi shu ufq tomonlari bilan artiklga kelish qoidasi bor.
Aslida ufq tomonlari bilan z aniq artikli ishlatilishi kerak. Ya'ni shimol janub demoqchi bo'lsak, hamma vaqt z ni ishlatamiz. Ekranni biroz monitordagi yozuvni kattalashtirib olamiz, qaraymiz. O'zasi the north shimol. The south janub. The east g'arb. The east sharp, the west g'arb tarzida aytiladi. Ufq tomonlari bilan z aniq artikli kelishi shart. Biroq ufq tomonlari ham birikma holatida kelishi mumkin. Masalan, Janubiy Amerika yoki Janubiy Afrika deyishimiz mumkin yoki Shimoliy Hindiston. Shunda aytamiz. North India. Shimoliy Hindiston. Ushbu holatda Northdan keyin India atoqli ot kelganligi uchun Northdan oldin Z aniq artiklini ishlatishlik xato. Yoki xuddi shuningdek Janubiy Amerika desak ham Z South America deb aytsak ham bunda Z ni ishlatishlik xato. Negaki Amerika atoqli ot. Lekin shu holatda qo'shma otlar kelsa, qo'shma debman, turdosh otlar kelsa, Z aniq artikli ishlatiladi. Masalan, The North Pole. Shimoliy qutb. Pole qutb turdosh ot. Atoqli otga aloqasi yo'q. Shu sababdan bu yerda zena kelishligi to'g'ri. Matnda ham xuddi shu narsa aks etgan. Qaraymiz. The North Pole, Shimoliy qutb. Nega where keldi desa, Shimoliy qutb manzilni bildiryapti, joyni bildiryapti, o'rin holi vazifasi kelyapti. Shu sababli unga monad nisb bo'lmas where bo'ladi. A capital snow. Biz fe'lni ofdan oldingi otga qarab belgilaymiz. Demak, ofdan oldin carpet turibdi. Carpet birlikda bo'lganligi uchun covers birlikda keldi. Tushunarli. Endi keyingi qismga qaraymiz. Northern Lights. Shimoliy yog'dusi ko'prik sonida bo'lganligi uchun shine ham ko'prik sonida keldi. Brightly ravish. Ravishning gapdagi o'rni fe'ldan oldin yoki fe'ldan keyin. Bu yerda shine fe'l bor, fe'ldan keyin joylashmoqda. Keyingi gap it has generally been assumed that has settled there because of all that snow for his reindeer and sleigh, but the real reason he put his roots down on the edge of the Arctic Circle in Finnish Lapland. Europe's last wilderness must surely be there to simply love the beauty and solitude of this last utopia Santa Claus land. Yurgacha bitta gap tugadi. Generally odatda been assumed taxmin qilinadi settle qo'nim topmoq because of sababli all barcha snow qor render chana render shimol bo'g'isi sleigh chana real haqiqiy reason sabab put mana shu yerga e'tibor qarataylik ostiga chizib olamiz put roots down bu yerda ildiz otmoq qo'nim topmoq ma'nosida kelmoqda age chekka chegara Arctic Circle Arktika doirasi Finnish fin ya'ni fincha bu mamlakat nomini ya'ni o'zbekcha inglizcha deganday fincha Laplandiya wilderness ovloq joy kimsasiz joy surely shubhasiz simply il qatori loved sevmoq beauty chiroy solitude yagonalik utopiya susambil ertaklar mamlakati Santa Claus Land Santa Claus yeri umumiy tarjimasiga keladigan bo'lsak umuman olganda taxmin qilishlaricha u oq bo'g'i shimol bo'g'isi va chanalari uchun
Zarur barcha qor sababli u yerda qo'nim topgan. Lekin haqiqiy sabab shundaki, u Fin Laplandiyasidagi Arktika doirasi chegaralaridan qo'nim topgan. Yevropaning so'nggi avloq joyi shubhasiz bo'lishi mumkinki, u Santa Claus yeri, so'nggi utopiyaning yolg'izligi, ya'ni xilvatligi va chiroyini el qatori sevadi. Qoidasiga to'xtalamiz endi. Mana shu yerga it is generally been assumed qanday kelib qoldi? Itning nimaga, nima so'ziga aloqasi bor degan savol bor. Aslida qorbobaga, qorbobaga deymiz, Santa Claus'ga nisbatan he ishlatildi va his ishlatildi. Bu yerda it nimaga ishora kelyapti degan savol tug'ilishi tabiiy. Endi e'tibor qaratamiz mana to'rga. It has been assumed qaydan kelib qoldi. Generallar shartimiz uchun ravish so'z. Ingliz tilida bitta formula var. It is said that degan. Bu aytishlaricha degan. Aytishlaricha formulasi. Yoki buni boshqa so'zlar bilan ham keltirish mumkin. It so that. O'ylashlaricha. It assumed. Assumed that. Tahmin qilishlaricha. Tarzidagi birikmalar mavjud. Mana shu yerdagi fe'l uch shakl o'zgarib boraveradi. Taxmin qilinishcha, ishonishcha, tushunilishcha tarzida. Va xuddi shu narsani endi boshqa zamonlarda ham yozib ko'rish mumkin. Masalan, yuqorida ko'rdik. It has been assumed. Bu pur zamonda yozildi. Mana bu yerga e'tibor qarating. Is assumed majhulda to be fe'l uch kelyapti. Mana bu yerda ham to be fe'l uch bor, faqat perfect zamon qolibiga kirib qoldi. It has been assumed. Taxmin qilishlaricha va mana bu yerdagi set hech qachon o'zgarmaydi. Masalan, endi gap kelsa, aytamiz, qaraylik. Har ikki holatda misol keltiraman. It is assumed deb misol keltiramiz, qolgan hammasi tegishli bo'ladi. It is assumed that xo'p, jasur is a good pupil. O'ylashlaricha, taxmin qilishlaricha jasur yaxshi o'quvchi. Endi shuni perfect zamonda yozaman. It has been assumed that jasur is a good pupil. Endi shuni boshqacha holatda ham berish mumkin. Qanday deysizmi? Yuqori qismni o'chirib tashlaylik. Bizga kerak yo'q hozircha. Buni o'zgartirilishiga diqqat qilamiz. Buni o'zi alohida bir mavzu, alohida qoida. Hammasiga to'xtalib o'tirmaymiz. Bu uch holatda o'zgartirilish qanday bo'ladi? Bunda jasurni gap avvaliga chiqaramiz. Jasur is assumed. Tepadagi birinchi gap perifraza qilinmoqda. Mana shu qism. Jasur is assumed dedik. Jasur bilan itni almashtirdik. Endi mana bu yerdagi is good degan narsani to be a good pupil tarzida o'zgartiramiz. Lekin tarjima bir xil. It is assumed that Jasur is a good pupil. Jasur is assumed to be a good pupil. Ikkalasi ma'no jihatdan bir xil, faqat so'z tarkibi o'zgardi. Ya'ni tarjima qilsak buni ham taxmin qilishlaricha Jasur yaxshi o'quvchidir. Yoki keyingi yuqoridagi gapni o'zgartiramiz. Jasur has been assumed to be a good pupil. Bu ham ma'no jihatdan yuqoridagi gapning mazmunini beradi. Hech narsa o'zgarmadi. Mana bu yerdagi it has been assumed qayerdan kelib qolganligini tushungan bo'lsangiz bo'ldi. Asli bu it is assumed that edi va bu aytishlar, o'ylashlarcha degan formula hech qachon o'zgarmaydi. It u yerda muqim turadi. Keyingi qoida. That ketdi, shu yergacha ko'rib o'tdik hozir. Ana endi
Hesetli zerdən müayənə davam edəmiz. Bu yerdə qaydalar mövcud deməz. Əsas qayda var, cəyəyə toxtalamız. Həməsi gə həməyəməz. Zeril rezinə etibar qartamız. Bu yerdə nəgə zeril rezin kelib qaldı? Əsli də qüydəyə çəyir. Zeril rezin əsli də. Zeril rezin əzsət tərzi deyildi. Yəni, he put deyib davam etib gedədi. Mənə şu yerdə haqiqi səbəb əzsət şündəki mənasını birədi. Ləkin, ingilis sələdə söz təkrarıqa yol qoymasıq üçün ınaqı xalətlərdə bəzən çıxıb qaladı. The real reason he put bəsə haqiqi səbəb şündəki bələdi. Ləkin, oyləşiniz mümkün, bəzirə bu tərsən gəplər həm bolışı mümkün gedib, pəs keçişib aləyirikdə. Məsələn, the book I like. Kitab şündəyik ki, min yaxdıramən tərzədə bulməyirik ki, yəni the book is said I like deyənlərsə xəta ki, nəyə bu yerdə is said he put deyənlərsə doğru bulayabdə deyişiniz mümkün. Bu başqa, the book which I like bu əsli. Min yaxdırgan kitab bu. Ələkin, bu yerdə o qonum topgan haqiqi səbəb desək, mətinə qarəylikdə. O qonum topgan haqiqi səbəb desək, mənə şu yerdəgi put his roots down-dən kiyinə virgül bulub, yəni qəndəydir fiilli gəb buluş yerəyin. O deyək ki, səyət etkən dərsə, məsələn, I take the book I like is interesting deyilik. Interesting. Mənə indi qarəylik. I like-dən kiyinəm, mənə bu is kiyilir. Mənə şu book varlıq üçün. Ələkin, bu yerdə real reason-dən kiyin, he put var. Ələkin, ondan kiyin, heç qəndəy fiil keltirilməyən. Demək, oyləyimiz ki, bu tərcümədə gən deyən məzmunda verilməyən. Bu, əksincə, əzət məzmunu da verilir. Haqiqi səbəb şündə ki, şübələn gəb duyuydu. Yəni ki, başqa çay içim gün. The problem is that muamma şündə ki, you are young. Sin, you are şüsən. Yəni ki, mənə şunu alıb dəşəsəyim olar. The problem, you are young. Muamma şündə ki, sin, you are şüsən. Bərbər həm, məna verilə verər. Fəqət, tərcümə qılışda yəngilişməsi gərək. İndi davam etəmiz. Qayrı kelb qaldıq. Xob, qalıqan cəyləri kərək eməz. Sandwiched between Norwegian Lapland and the former USSR Finnish Lapland lies almost entirely above the Arctic Circle in the northern Finland. Sözlərin tərcüməsi, xob, sandwiched birləşdirmaq deyəni, between ortasında Norwegian, Norvegiya, Lapland, Laplandiya, Laplandiya şu ertəklər mülkəti bələbdi, former, ilk, USSR, SSR, Finnish Lapland, lay, yatmaq, entirely, tamamən, keyingi söz, above, yuqarıda, Arctic Circle, Arctica dairəsi, Northern Finland, Finlandiya. Tərcüməsi gələdiyən bulsək, o, Norvegiya, Laplandiyası və ilk SSR-ni birləşdirib, Fin Laplandiyası, Şimali Finlandiyanın Arktika dairəsinin yuqarısıdəgi tuğluq xududdə yatədi. Yəni, tuğluq üçə yuqarıdəgi qısımda məhtəmam cəyləşkən məzmunu da kelməqdir. İndi qayda cəhətdən toxtab duramız. Biz mənə şu halətini çünüb alışımız gərək. Yəni,
Norvegiya va Finlandiyasi qanday bog'layapti? Shunisiga e'tibor qaratamiz. Hozir monitorda xaritani yoqib olamiz. Ha, biraz kütelikti. Ötmeye kalıp tüfeğe. Eğer harita boyunca tasavvur kılsanız, Finlandiya, Norvegiya ve Rossiya'nın SSR, aldığı SSR hudutları kanda halatı cöyleşkenliğine görüşünüz mümkün. Tasavvurda hazır kılamız hazır. Aldığımızda harita, haritanı kattalaştırıp alalımız. Ana indi Norvegiya ve Finlandiyanı kıdıramız. Mana şu hudud. Etibar karatelik de. Mana şu hudud Norvegiya deb ataladı. Mana bunisi ise Finlandiya. Mana bu qism Rossiyaning hududlari o'sha vaqtda SSR davlati bo'lgan. Mana shu hudud Finlandiya e'tibor qaratsak SSR va Norvegiyani birlashtirib turuvchi hudud va Finlandiyaning yuqori qismi shimoliy doiraning yuqori qismida Fin Laplandiyasi joylashgan. Demak Finlandiyaning Laplandiyasi mana shu sichqoncha aylanadigan tarafda. Ve mana şu birleştirilen hudud Norvegiya ve SSR'ni birleştirilen hududda Finlandiyasi joylashgan ekan. Matn bo'yicha. Endi devam etamiz çünkü bu yerda qoidalarni tushuntirib o'tirishiga ehtiyoj sezmaymiz. Shart ham emas. Boshqa darslarda ham mabodo takrorlanib qolsa aytib o'tib ketishimiz mumkin. The capital as a winter sports center of Rovaniemi. Poytaxt Rovaniemining qishki sport markazi. It is a modern town in the middle of Norway. Norway. Modern zamonaviy town shaharcha. In the middle of Norway degani kimsasiz joy, ya'ni qanday desa bo'ladi? Qayerdir? Noma'lum joy. Qayerdadir? Qayerningdir zamonaviy shaharchasi. Concord used to land there and many telephone flights arrive from all over Finland. Land qo'nmoq, many ko'p, daily kunlik flight parvoz arrive from dan yetib kelmoq all over Finland, Finlandiyaning barcha hududlari. Concord u yerda qo'nish uchun ishlatiladi va fin parvozlarning kunlik ko'p Fin parvoz kunlik ko'p fin parvozlari Finlandiyaning barcha hududidan yetib keladi. Shunday qilib, bugungi matn ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ve ushbu kitob asosida dars qilayotgan tanishlaringiz, birodarlaringiz, yaqinlaringiz bo'lsa, ushbu video darsliklar o'zingizga ma'qul deb bilsangiz, ularga ham tavsiya qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Kelgusi darslarda ko'rishguncha, xayr, e'tiboringiz uchun rahmat.